Hurmatli hamyurtlarimiz diqqatiga Moskva shahridagi hamkor aviakompaniyasining turli ko'rinishga ega bo'lgan xizmatlarini taklif etamiz. Ushbu kompaniya orqali siz turli xil kerakli hujjatlarni qonuniy rasmiylashtirish va Rossiyadan turib O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston kabi davlatlarga arzon narxda bo'lgan aviachiptalar sotib olishingiz mumkin. Shuningdek, biz yuqorida eslatgan davlatlarga siz kontakt pul o'tkazish tizimi orqali pul yo'llashingiz ham mumkin. Buning uchun esa sizga ekraningizdagi ushbu manzillardan va raqamlardan foydalanishingizni tavsiya etamiz. Hamkor kompaniyasi sizning eng ishonchli hamkoringiz. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan anglaganingizdek o'zining eng antika va turfa ma'lumotlari ila siz yoqtirgan va sevgan kanal Turfa Olam. Tarixdan yaxshi bilamiz, inson agar qaysi mamlakatda istiqomat qilsa va mehnat qilsa ham, o'sha mamlakat g'aznaxonasi uchun ma'lum miqdorda pul to'lashga majburdir. Bu o'sha mamlakatning azal-azaldan qolib kelayotgan yozilmagan qonunlaridan, kerak bo'lsa, yozilgan qonunlaridan hisoblanadi. Turfa olamining hozirgi roligida siz borib yashasa, fuqarolar emas, balki davlat pul to'laydigan hududlar va ularning sabablari haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Amerika Qo'shma Shtatlarining Michigan shtatiga qarashli bo'lgan Detroit shahrini agar eslasangiz, G'arbning Pariji, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi avtomobillar poytaxti nomi ila tilga olishgan. Sezgan bo'lsangiz kerak, biz o'tgan zamonda gapirdik. Shahar o'zining ushbu maqomini 20-asrning 2-chi yarmiga kelib yo'qotgan. Bunga esa mamlakat va shtat ma'muriyati iqtisodiy inqirozning keskin darajada oshib ketishini sabab qilib ko'rsatadi. Detroit shahri hozirgi kunda aholisining kundan-kunga boshqa hududlarga ko'chib ketishidan quvilib qolgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu sabab shtat ma'muriyati Detroit shahrini yana aholi bilan to'ldirish va iqtisodiy ahvolini yaxshilash maqsadida shaharga ko'chib kelib, shu yerda yashab mehnat qilgan har bir soha mutaxassisiga $2,500 pul va'da bergan. Bu ma'lumot biroz eskiroq. Aniqroq aytadigan bo'lsak, uning muddati tugagan ko'rinadi. 2010-yilda Kanadaning Saskatchewan deya nomlangan provinsiyasi ma'muriyati oliy ma'lumotga yaqinda ega bo'lgan barcha mutaxassislarga diqqat qiling, 7 yil davomida agar ular mazkur shtatga kelib yashab, shu shtatda faoliyat olib borishsa, ularga $20,000 berishni va'da bergan. Biroq, hali eslatganimizda 7 yil muddat o'tib bo'ldi. Shtat ma'muriyati bo'lsa, ushbu loyihani davom qilish yoki qilmaslik haqida aniq ma'lumot taqdim qilmagan. Ispaniyaning hududida joylashgan qadimiy Ponga qishlog'i agar bilmasangiz aytishimiz mumkin, Ispaniyaning Asturiya provinsiyasi tarkibiga kiradi. Ushbu qishloqda eslatib o'tamiz, 694 kishi istiqomat qilishi ro'yxatga olingan. O'zining go'zal tabiati va toza ob-havosiga qaramay qishloq aholisi bu yerni ko'p yillar oldin tark etib bo'lgan. Shu sababli provinsiya rahbariyati Ponga qishlog'ining aholisini son va o'z navbatida sifat jihatidan oshirish maqsadida ushbu qishloqqa kelib yashagan har bir oilaga 3000 euro, agar ular bir farzand ko'rsa yana 3000 euro pul va'da bergan. Agar bu gaplarni ko'p bolali xalqlar eshitsa bormi, Ponga qishlog'ining aholisini sonini tasavvur qilish mushkul emas. Bu ma'lumot oldingisidan ham yoqimliroq eshitilarkan to'g'risi. Amerikaning 1867-yilning 1-mart kuni asos solingan Nebraska shtatining tarkibiga kiruvchi Curtis nomli shaharchasi mavjud bo'lib, uning 2016-yildagi aholisining umumiy soni yozib qo'ying, 896 kishini tashkil qilgan ekan. Xullas, ushbu shaharcha ma'muriyati shaharchaga kelib istiqomat qilishni istagan barchaga hovli joy va'da bergan. Biroq buning uchun, ya'ni Curtis shaharchasida hovli joyga egalik qilish uchun shu shaharchaning go'zalligiga go'zallik qo'sha oladigan loyiha taqdim qilish kerak ekan. Bu taklif bizningcha arxitektorlarga tegishli bo'lsa kerak. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng yoqimli ma'lumotlar hali oldinda.